Havo propanda. Hurmatli obunachilarimiz, baholar ham нормальный. O'zi ham mexanika. Ko'p odam so'rab turibdi, do'stlar. Lasetti 108 mashinamiz mana. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Краска lari o'rberlarida bor, do'stlar. Так, eshiklari shum qo'ygan ekan, to'rt eshigi. Balonlari kobalt balon toza qo'yilgan, do'stlar. Mexanika коробка, ikkinchi pozitsiya ekan. 2011 yilda ishlab chiqarilgan краска larni aytdim, hamma yeri, do'stlar, канточка, umuman удар-пудар avariya bo'lgan emas. Mana kolellarini ham ko'rsangiz bo'ladi, kolellar ham канточка da turibdi, do'stlar. Yurgan пробег ina kelsak, так, chertib turgan ekan 128 ming miydi, 123 ming ekan, do'stlar. 123 216 kilometr yurib turibdi. Mashinamizda metan bor, ishlar to'shalgan, мультируль qo'yilgan, Pioneer original magnitofoni bor, чехол lari o'zi ekan, do'stlar. Video registratorlarnacha bor. Ошибка lar ham qo'shib olgan ekan. Mashina zo'r. Moy yemaydi, motori, ходовой, to'rt amortizator, hamma yerini taqlatgan ekan egasi. Hamma yerini расход etdim dedi. Xullas, mashinani olasizlar, minasizlar. Toza akkumulyatornacha qo'yilib turibdi, do'stlar. Mashinamizning bahosini kelsak, 73 million so'm, naqd shtir puli bo'lsa, ustida kelishaveramiz. Oldindan bir 25, 30, 40 million pullaringiz bo'lsa, kelasizlar, договор ga hisoblab beraveramiz, do'stlar. Mashina avtoshop gullarida turadi, do'stlar. Tayinani 1 gram расход yo'q umuman. Tur kiltda olasizlar, minib ketaverasizlar. Yana Lasetti 108, do'stlar, 2011 yil.